안녕하세요. 우리 EduLife.uz 유튜브 채널 여러분, 우리 그 채널에 환영합니다. 또 한번 Assalomu alaykum aziz EduLife.uz YouTube kanali obunachilari. Mana bugun sizlar bilan yana Jasurbek Doliyev Koreys tili darslarini o'rganishda davom etadi. Do'stlar, demak, biz bugungi darslarda sizlar bilan undoshlar harfini o'rganamiz. Agar eslangizda bo'lsa, biz sizlar bilan undan oldingi videolarimizda unli harflarni o'rgatgan edik. Bugungi darsimizda esa sizlar bilan voy aytgandek undosh harflar boshlaymiz. Agar eslangizda bo'lsa, undosh harflar 19 ta edi, to'g'rimi? Demak, 14 ta asosiy undosh harflar va 5 ta qo'sh undosh harflar edi. Demak, biz hozir asosiy undosh harflardan boshladik. Demak, asosiy undoshlar, demak, 14 ta. Yaxshi. Demak, bizda birinchi undosh harf bu k va g harfidir. Demak, k va g. Demak, e'tibor beramiz. Agar mana shu k g harfi ikkita unli o'rtasida kelsa, g o'qiladi. Agar bitta unlini oldida kelsa, k harfi bo'lib o'qiladi. Misol uchun, mana ko'ryapmiz. Ka gu. Ka gu. Demak, k va mana a va u o'rtasi kelgan uchun mana g harfi bo'lyapti. Demak, ka gu mebel degan ma'noni bildiradi. Mebel so'zi koreys tilida ka gu bo'lar ekan. Demak, to'g'ri. Sizda savol bo'lishi mumkin. Nimaga bu ikkita k yozib qo'ydi degan. Demak, do'stlar, k harfini yozishda farqi yo'q. Xohlasangiz bu tarzda yozing, xohlasangiz bu tarzda yozing. Ikkalasi ham k harfi tarzida qabul qilinaveradi. Demak, endi sizda agar tushuncha hosil bo'lgan bo'lsa, keyingi harfga o'tamiz. Demak, bizda keyingi harf n harfi bo'lyapti. N. Demak, do'stlar, n harfini hech qanday qoidasi yo'q. Har qanday joyda, har qanday sharoitda n tarzida o'qiladi. Demak, bizda misol uchun nun, nun, u harfi kelyapti mana. Nun, nun. Ko'z yoki qor degan ma'noni bildiradi. Ko'z yoki qor. Endi esa savol tug'ilishi mumkin. Qachon ko'z bo'ladi, qachon qor bo'ladi? Buni albatta tajribada gapni mazmundan kelib chiqqan holda farqlab olamiz. Mana misol uchun qor yog'yapti demoqchi bo'lsak, ko'z yog'yapti degan ma'no tushunmaydi-ku, to'g'rimi? Yoki ko'zim og'riyapti demoqchi bo'lsak, qorim og'riyapti demaymiz-ku. Xuddi shu tarzda gapni mazmundan kelib chiqib ishlatamiz va tarjima qilamiz. Demak, bizda keyingi harf t va d harfi bo'lyapti. T va d. Demak, t va d harfi ham ikkita unli o'rtasida kelsa, d tarzida o'qiladi. Qolgan paytlarda t tarzida o'qiladi. Demak, misol uchun to duk. To duk. Demak, birinchi faqat u harfini oldida kelgan uchun t tarzida o'qilyapti. Ikkinchi t harfi esa o va u harflarining o'rtasiga kelgani uchun d tarzida talaffuz qilinyapti. To duk. To-duk. Demak, to-duk degani bu o'g'ri degani. Agar siz qoidaga rioya qilmagan tarzda o'qisangiz, koreys odami demak sizni nima deyotganingizni tushunmaydi. Ya'ni, demoqchimanki, to-tuk, a yoki do-tuk shu tarzlar talaffuz qilmanglar. Jasurbek o'rgatgan qoida bo'yicha o'qish kerak. Umuman, harfning o'zini harfiy qoidasi bo'yicha o'qish kerak. Agar siz noto'g'ri o'qisangiz, noto'g'ri talaffuz qilsangiz, xuddi rus tilidagi yoki ingliz tilidagi aksent singari, demak, bu ham darhol bilintiradi. Demak, do'stlar, bizda keyingi harf mana l r harfi bo'lyapti. L r. Demak, ikki tunlini o'rtasiga kelsa, r tarzida talaffuz qilinadi. Qolgan paytlar l. Ikki tunlini o'rtasiga kelsa, r, qolgan paytlar l. Demak, misol ko'ryapmiz. Ta ri. Ta ri. A va i unlilarning o'rtasiga kelgan uchun mana r tarzida o'qilyapti. Tari, tari. Tari degani, demak, yozilganidek oyoq yoki ko'prik degan ma'noni bildiradi. Navbatdagi harf bizda m harfi. Oddiy kvadratning o'zi demak m harfini bildirar ekan. M harfi xuddi n harfining singari hech qanday qoidaga emas, har qanday sharoitda, har qanday vaziyatda m tarzida o'qiladi va talaffuz qilinadi. Demak, mom, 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 ya'ni demak tana degan ma'noni bildiryapti. Mom, mom. Navbatdagi harf bizda p va b harfi. P va b. P b. Demak, ikkita unli o'rtasiga kelsa b, qolgan paytlar p bo'lib o'qilyapti.
ikkita unli o'rtasiga kelsa b, qolgan paytlar b bo'lib o'qilyapti. Misol uchun pa bu pa bu. Faqat a harfini oldiga kelgan uchun p, a va o harflarini o'rtasiga kelgan uchun esa bunisi b tarzida o'qilyapti. Pa bu pa bu. Pa bu degani do'stim ahmoq degan ma'noni bildiradi. Ahmoq, ahmoq. Faqat do'stlarni so'kish yurishimda ishlatmaymiz-a buni. Demak, keyingi harf bizda s va sh harfi bo'lyapti. S va sh. Shu yerga e'tibor beramiz. Endi ikkita unli o'rtasiga kelsa sh o'qilmaydi bu harfimiz. E'tibor beramiz. Demak, faqatgina mana shu unlilarni oldiga kelsagina sh tarzida o'qiladi. Qolgan paytlar s tarzida o'qilyapti. Demak, shia, shio, shi, shu, shu, shui, she, she. Shu harflarni oldiga kelsagina sh tarzida talaffuz qilinadi. Qolgan paytlar s tarzida o'qilyapti. Demak, misol ko'ryapmiz. Shi, shi. Demak, shi degani soat degani. Soat deganda biz hozir soat nechchi? Soat nechchida ko'rishamiz? Mana shu ma'noda tushunamiz. Endi keyingi so'z shiyigi, shiyigi. Soat degan apparat deb qo'yapti. Ana endi bu qo'llarga taqiladigan soat yoki uylarimiz devorda osiliq turadigan soatlar, demak, shiyigi. Yaxshi. Do'stlar, agar sizda qandaydir savollar, izohlar paydo bo'ladigan bo'lsa, buni albatta kommentariyalarda qoldiring. Biz buni albatta o'qib, sizga o'z javobimizni yo'llaymiz. Davom etamiz. Ana endi bizda navbatdagi 8-chi harf yumaloq bo'lyapti. Sizlarga yumaloq yangilik emas. Ha, to'g'rimi? Bundan oldingi unli harflarda ham uchratganmiz. Bu yerda endi undosh harfi sifatida qabul qilinyapti. Ya'ni neng, neng, bodring, neng harfi demak, koreys tilida ham bor ekan. Endi e'tibor beramiz. Agar eslangda bo'lsa, yumaloqlar faqatgina unli harflarning oldida kelsa yoki tepasida kelsa qo'yilish shart edi. Bu unli harflarning do'sti, o'rtog'i edi. Yozish shart edi, lekin o'qilmas edi. Endi qarang, mana shu yumaloq qachonki pastda harflarning pastida kelsa, so'zlarning pastida kelsagina o'qiladi. Qolgan paytlar o'qilmaydi. Qaytaryapmiz-a? Demak, pastda kelsagina o'qiladi. Qanday? Neng, neng. Mana misol uchun kang, kang, kang daryo degani, kang daryo. Endi keyingi so'zga ko'ryapmiz. Demak, yango, yango, yango degani mana ingliz tilida degani. E'tibor bering mana. Mana bu ikkala yumaloq o'qilmayapti. Nimaga? Chunki ular shunchaki unli harflarga sherik bo'lyapti. A bu esa mana yango, neng bo'lib tarzda o'qilyapti. Yango, yango ingliz tili. Bizda navbatdagi harf ch, j harfi bo'lyapti. Ch, j. Demak, ikkita unli o'rtasiga kelsa j, qolgan paytlar ch bo'lib o'qilyapti. Misol uchun cha, ju. Cha, ju. Birinchi harf faqatgina a ni oldida kelyapti. Shuning uchun ch. Ikki sherigi esa a va u unilarning o'rtasiga kelgani uchun j tarzida o'qilyapti. Cha, ju. Cha, ju. Tez, tez degan ma'noni bildiradi. Cha, ju. Navbatdagi harf bizda ch harfi bo'lyapti. Yana bitta ch, faqat tepadagi ch bilan farqi, bu ch ni biz faqat o'qiyotganda sal qattiqroq tarzda o'qiymiz. Ch, a buni esa ch, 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 qattiqroq. Demak, chima, chima yubka degan ma'noni bildiradi. Yubka degan ma'noni bildiradi. Bu ham xuddi boyagi m va n harflar singan hech qanday qoidaga ega emas, har qanday joyda ch tarzda o'qilyapti. Yaxshi do'stlar, endi bizda 11-chi harf k, k harfi bo'lyapti. K, k. Mana u h harfi yozilishining sababi qattiqroq o'qing degan ma'noda yozilyapti, ha? K, k. Oddiy k bo'lsa, biz birinchi o'rgangan harf bunisi k, k o'qilyapti. Yaxshi, demak, ko, ko, ko degani burun degan ma'noni bildirar ekan, burun. Bizda keyingi so'z kamera, kamera, kamera. Kamera degan ma'noni bildiryapti. Endi qarang, 12-chi harf bizda t harfi bo'lyapti. T, t. Oddiy t bo'lsa, a bunisi t, t, t. Tajo, tajo, tajo. Tuyaqush ma'nosi kelyapti, tuyaqush. Demak, bizda navbatdagi harf qattiq p. P, p, p.
Demak, podo, podo, podo uzun degan ma'noni bildiryapti. Yaxshi, a bizda so'nggi asosiy undosh harfimiz h harfi. Do'stlar, koreys tilida qattiq h, yumshoq h degan narsalar yo'q. Lekin h harfi ikki xil tarzda yoziladi. Xolasangiz bu tarzda yozing, xolasangiz bu tarzda yozing, farqi yo'q. Ikkalasi ham h tarzda qabul qilinadi. Xuddi ikkita k harfi singari, xolasiz nariga, xolasiz bu tomonda qal. Bu ham tushuningsiz, xolasiz bu tomonda, xolasiz bu tomondagisini yozing. H, h, demak, xosu, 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 xosu degandek, ko'l degan ma'noni bildiryapti. Demak, aziz obunachilar, e'tibor bergan bo'lsangiz, koreys tilida q, z harflari chiqmadi. F harfi ham chiqmadi. Xuddi shu ma'noda, agar o'zbek tilidagi q harfidagi ismlarni aytmoqchi bo'lsak, biz mana bu k harfidan foydalanamiz. Z harfidagi so'zlarni aytmoqchi bo'lsak, ch, j harfidan foydalanamiz. F harfidagi so'zlarni aytmoqchi bo'lsak, endi ismlarda asosan biz mana p harfidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Demak, asosiy undoshlar bo'yicha biz sizlarga aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz, tushunchalarimiz mana shulardan iborat edi. Demak, 14 ta undosh bo'yicha o'ylaymanki, sizlar yaxshigina tushundilaring. Hech qanday savol bo'lmaydi. Agar mabodo, mabodo savol tug'ilgandek bo'lsa, albatta kommentariyada yoki Telegram guruhimizda qoldiring. Do'stlar, siz Telegram kanalimizga o'tganingizdan so'ng, u yerda albatta o'zingiz kutgan narsalar bo'ladi, o'zingiz kutgan ma'lumotlar qo'lga kiritasiz. Demoqchimanki, bizning Telegram kanalimizda, Telegram guruhimizda albatta mana shu o'tilayotgan darslarga oid, koreys tiliga oid qiziqarli ma'lumotlar, fayllar, darsliklar, rasmlar joylashtirib boriladi. Do'stlar, o'rganishda davom etamiz.